Assalomu alaykum, Pastkoy Kolxozobod TV xavotirlar aziz. Imroz yak mashina navor makina mashina furushi budas K5 baradan aziz. Koreyski budas. Solish 2011 yak sola dokument hujjat dorad. Marhamat tomosha kunin. Ana hamash qoidavi balonoshon peshona tomosha kunin. Balonoshon kamtar listishidagi qafoshon nas. Marhamat tomosha kunin baradan aziz. Ozi darosha nishon beta shoba. Mana multirul koja salon. Korobka avtomat, motor 2 mardon aziz tomosha qiling marhamat. Narxish 125000 so'm, inshaalloh bu mo'mina dora. Tomosha qiling. Mana mardon aziz toza salon. Koja salon marhamat tomosha qiling. Yagon qalbina dora xudo xat. Prosta sumdar qurbida srochno furqdan darkor barayamun. Furuk esayına. Şu kine karsene piçka koydu. Hamas görmedin ha. Motor iş de az pardon aziz. Benzin az gaz çaspondan giniz. Benzin katı görmedin ha. Narkış yaksatı 25000 somonu. Rabik iş yine pardon aziz. Yaksatı 40000 kaçtaki. Merhabalar yakın. Joy kamudina dolan. Kudoka. Tek kaçıda darkor boşuna merhabalar. Benim olur. Zan zadam rojat kine meşe bir şorlu. Hadi başıma motor işe nişon beteyim. Tamoşa kine motor işe korkunu işe nişonlu. Hamas koydu ya. Kaçı haridor boşa rakamış daro ekranat ben bolo zang zadam rojat kine meşeva. Xo'p, ina bardon aziz kapota uy kadem niku kadem tamosha qiling. Motor ish de gaz chaspondagi nez. Rasxod ish 10 litr yoki 8 litr benzin. Marhamat, akkumulyator ham qo'ydavi pachka nav. Ayxit shay, marhamat. Yagon kambudinat prosta surish sum darkor budas. Furuqdan budas 125000 so'moni. Marhamat, kaçida darkor bo'lsa bemalol zang zadam rojat kine meşeva. Faroshon protetmanka hammasi qo'ydavi yagon kambudi nadora. Hamxir bardon aziz, agar kasi xaridoni bo'lsa, marhamat manzili mo Noviyai Jaloddin Balxi viloyati Xatlon. Raqami shuna ast, bemalol zang zadam murojaat kine kujo darkor bo'lsa, megen miyoran agar xaridori aniq bo'lsa, bemalol kujo megen avarda metam marhamat palit palit qo'ydavi. Ana ina isha da paletti mondagi joy kurilkasha agar foratim yerga yetsa bemone. Ina jas paytafon paytafonus bot qoidavi. Na aza sat qo'yishagon kamdi nadora. Xulas ina toza koja salon as. Ina luk shamas luk ham bemalo ko'rmaydigan mahkam esha uymesha va. Xulas narxi 125000 so'moni bu nomlar dora inshaalloh. Salonash toza sat qo'yis. O'zi bu qafo bagaj ham nishon beta shuma da. Tomosha qiling. Qopina bardor aziz qafo ham nishon beta bagaj sha. Bagaj toza. Zapaska dora? Zapaska do'stas. Zapaska ham bilis. Mana zapaska damkrat. Komplekt xulosa bardor aziz. Inshaalloh Moshina kiritin rohat mekine. 125000 so'm inshaalloh bu mo'mina dora bardon aziz marhamat. Bizga darkor bo'lsa raqamosh daro ekranas bemalol zang zadam murojaat qilinglar inshaalloh.